Qancha, 5000 dollar bersang, shu o'tib berasizmi ko'ldan? Вообще o'tmayman. O'tmayman. Suzib o'taman. Suzib. Qiziqdim daryoqacha. Lekin oyoq уже tomir tortish boshladi. Aka, suv bori, anchacha joyi ilimili xolosda. Tagi Yo'q. Minus bo'lsa. Yurgan sari muzlayapman, keyin qaytdim. Tomir tortishib qoladi. Yo'lda tomir tortish bo'lsa cho'kasda. Aka, bir kuni ayollar keldi. Ikkita mashinada ayollar olib keldik. 22 ta ayol, 20 ta ayol, ikkita erkak keldi. To'xtab tur. O'sha yerda toshni oldida mashinani qo'ydimda, kapotini ochib olib tursam, biz cho'milamiz. Ya cho'milaverdim, kapotni tushirib qo'ydim. Olmang videoga. Gapiring, gapiring. Keyin ayollar aytdi, dedi, cho'milamiz, cho'milamiz, nariyoqqa boring dedi. Ya men ketolmadim, sizlar javobgarlar men bo'ldim dedi. O'tiraverdim. Bittasi yechimda chiq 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 yugurib tashladi. Ikkinchisi kiyim bilan tashladi, keyin bittasi jichi yurib, o'sha yerda jichi yurib, cho'loqlab chiqib ketdi. Hech qancha yurgan yo'q. Tomir tortib qoldimi oyog'im? Ha, oyoq meniki emas, jicha suzganimdan keyin shu mana shunday turadi. Сразу qaytdim-da. Bo'lmasa ketib jicha yuraman deb. Maslahatni anavilarga bering. Ana shu akamlarga maladi. Shuni tog' toshlar orasidan mana shu nefrit ko'liga olib keldi bizni. Gap yo'q unda. Olib keldi. Молодец. Chodakka dam olgan kelsalar Tarixini akamlar. aytib beringda bularga. Videoga olyapti, erta Instagramda yayrab yuradi. Biz tarix.